رب جملنا بعلم واهدنا دنيا ودين. Bir doktorning bir hikoyasi bor, meni juda ta'sirlantirdi. Bir inson bir muhitga kirganida ichidagi bor narsani chiqarmaydi. O'sha muhitga mos ravishda munosabatda bo'ladi. Masalan, ish yuzasidan uchrashuvda rasmiy munosabatda bo'lasan. O'rtoqlaring davrasida o'zingni erkin tutasan. Ammo ichingdagi bor narsani chiqarmaysan. Bir doktor hikoya qiladi. Menga amaliyot uchun kelgan odamlar. Ularning orasida din odamlari ham bor. Ular narkozni qabul qilgandan keyin ichlaridan shunday jumlalar to'kiladiki, qo'rqqanimdan hushimni yo'qotmoqchi edim. Shirk to'la ifodalar chiqdi ichlaridan. Doktor aytadiki, men o'zimdan qo'rqdim. Chunki men ham Alloh deyman, men ham namoz o'qiyman, men ham payg'ambar deyman. Ammo ichimdan nima chiqishini bilmayman. Doktor hamkasblariga aytibdiki, menga narkoz bering. Chunki shu on irodam o'zimda va ichimdagi haqiqatlarni sizlar bilmaysizlar. Qabrda, sakaratda bu irodani qo'llana olamizmi? Qo'llana olmaymiz. Doktor aytibdiki, sakaratda ichimdan nima chiqadigan bo'lsa, hozir chiqsin. Menga narkoz berib, meni kameraga oling deydi. Va shunday qilishibdi. Narkozni berishibdi va kameraga olishibdi. Va narkoz ta'sirida odam so'zlashni boshlabdi. Ichidan nima chiqibdi bilasizmi? Olgan risolai nur darslari chiqibdi. Doktor kamerani ko'ribdi va alhamdulillah debdi. U holda qalb oynayi somat debdi. Irodangni yo'qotgan on ichingdan nima chiqsa, demak sen o'shasan.